bismillahi rohmanir rohim bismillahir rohmanir rohiym imom termiziy rohmaullohning sunanlaridan darsimiz davom etyapti bugun yigirma beshinchi iyun ikki ming yigirma uchinchi yil o'tgan darsda oltmish ikkinchi bobga yetgan ekanmiz babu majaafi husnil xulq husni xulq haqida ikki ming ikkinchi hadis abu dardo roziyallohu anhu aytadilar nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar qiyomat kunida mo'minning mezonida go'zal xulqdanda og'ir narsa yo'q va albatta olloh buzuq tili yomon kishini yomon ko'radi ushbu hadis hasan sahih hadis shu bobda oysha abu huala anas usamad shariklardan hadis kelgan demak qiyomat kunida de nomay amolim hasanotim og'ir bo'lsin deyotgan odam husni xulqini ko'paytirish kerak agar aksi bo'lsa yomon xulqlik bo'lsa inson qanchalik hasanoti ko'p bo'lsa ham bitta bitta ana shularni kuydirib yuboraveradi uni so'kadi buni uradi haqoratlaydi birma bir hamma hasanatlari ketaveradi shuning uchun ham eng og'ir narsa mezonda husni xulq deyilyapti husni xulq nima endi o'zi u desangiz is... birinchidan odamlarga chidash eng husni xulqni boshi mana shu odamlarga chidang ya'ni urishganga urushavermang aytishgan bilan aytishavermang so'ksa so'kavermang chizdi ichingizga qo'yib sabr qiling ana shu husni xulq keyin aytilyapti allohga yoqimsiz kishi kim ekan fahishil bazi odam shuni yomon ko'rar ekan ko'rarekanlh fahish degani buzuqlik qiladigan odam yoki buzuqlikni gapiradigan odam deyiladi bazi bo'lsa tilida hayosi yo'q odam degani masalan bir narsalarni qog'ozga o'rab gapirmay ochiq aytib aytiana shuni bazi deyiladi tili ochiq avratlarni ismini masalan bir kinoya qilib aytish kerak ochiqchasiga nomini aytib yuboravermaydi ana yani shunaqa paytda agar kim shunaqa og'zi yomon tili buzuq bo'lsa olloh uni yomon ko'radi bu husn xulqni ziddiyi ekanda bu shuning uchun ham muqobilda keltirilapti endi yana rivoyatda kelgan bir rivoyat boshqa rivoyatda unda husn xulqqa somt qo'shilgan uzoq sukut qilish kam gapirish ya'ni mana bu ham husn xulqdan insonni ko'p gapirgan odam axloqsiz deyiladi chunki og'zidan har xil narsa chiqib ketadi uni o'ylamay gapiradigan bo'lib qoladi ikki ming uchinchi hadis abu dardo roziyallohu anhudan men nabiy sallallohu alayhi vasallamni aytayotganlarini eshitdimmezonda husni xulqdanda og'ir narsa yo'q qo'yiladigan narsalar va albatta husni xulq sohibi u bilan ro'zador namoz o'qigan kishining darajasiga yetadi ya'ni buham yuqoridagidek eng tarozida og'ir narsa husni xulq ekan endi husni xulq sohibi ro'zador namoz o'qigan darajasiga yetadi deganda nafllar albatta bu agar bir odam xulqim go'zal desada farzlarni o'qimay keyin mana men namozingdan yaxshi ishni qilib yuribman ro'zangdan yaxshi ish qilib yuribman desa bu o'tmaydi avval farz namozlarni farz ibodatlarni qilish kerak Nafil namazlar, nafil insan, yani etken, bilen, etken, bu yerda aytilgan narsa nafl namozlar nafl ro'zalar husni xulq bilan inson ana shunaqangi kechalari bilan namoz o'qib chiqayotgan nafl kunduzlari bilan nafl ro'za tutib chiqayotgan odamlarni ajriga yetib olar ekan shbu hadis had g'arib hadis ba'zi odamlar borda shu ishlarni ibodat deydida de, namoz ro'zani to'g'ri lekin husni xulqni ibodatligini unutib qo'ygan ba'zan shu ishlari bilan boshqalarga axloqsizlik qilib o'tiradi masalan o'zicha namozxon ro'zador bo'lib hammaga endi zahrini sochadi men namoz o'qishim kerak ro'za tutib yotibman men meni ishlatmanglar menga aytmanglar hammaga yomon gapiraveradi ana shunaqadeb shunda bilingki bu namozxon shu nafl va shunaqangi nafl ro'zadordan anavi tutmay o'tirgan lekin xulqi go'zal odamlar yaxshi bo'ladi bu bechora bo'lsa shaytonni fitnasiga tushib qolgan ikki ming to'rtinchi hadis abu harr roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan jannatga insonlarni in eng ko'p kiritadigan narsa haqida so'raldi shunda rasululloh aytganlar taqvolloh va husnul xulq ollohga taqvo qilish va husn xulq dedilar nimaga endi bu ikkalasini bog'lab keltiryaptilar hozir aytamiz va endi odamlarni eng ko'p do'zaxga kiritadigan narsa nima deb so'ralinganda al fam val farj og'iz va farsh dedilar birinchisi allohga taqvo bilan husn xulqni bog'lanyapti chunki allohga taqvo ollohga nisbatan husn xulq husn xulq bandalarga nisbatan husn xulq shuning uchun demak eng ko'p insonni jannatga kiritadigan narsa mana shu ikki narsa olloh bilan odobini saqlaydi taqvo ya'ni va bandalar bilan odobini saqlaydi bu husn xulq endi buni muqobilda insonlarni eng ko'p do'zaxga kiritadigan narsa og'iz va farj ekan og'iz qanday kiritadi desa g'iybat qiladi tuhmat qiladi minnat qiladi amallarini habata qiladi ozor beradi so'kadi ammo farj bo'lsa tushunarli shahvat ya'ni zino qiladi ana shu bilan jahannamga ketadi ikki ming beshinchi hadis abdulloh muborak aytadilar u kishi husni xulqni sifatlab aytgan ekanlar bastul va va maruf aza ekanlarhusni xulq u ochiq chehralik yaxshiligingni ayamasliging va ozorni teyishing ya'ni odamlarga humr emaslik kerak qovoq solmang ochiq chehralik bo'lib yuring mana shu xusni xulq degani va yaxshiligingizni ayming va ozoringizni tiying ulardan ulardan kelsa sabr qiling shu husn xulq deyaptilar yana imom ahmad aytganlar husn xulq g'azab qilmasliging va gina qilmasliging deganlar bu ham to'g'ri hamma ulamolar har xil misol keltirganlar va yana aytganlar husn xulq odamlardan bo'layotgan narsaga chidashliging deganlar keyingi bob oltmish uchinchi bob babu majal ja afu ehson qilish va af etish haqida ikki ming oltinchi hadis abul ahvas otalaridan rivoyat qiladilar u kishi aytdilar men aytdim ya rasululloh men bir kishini oldidan o'taman u hech meni mehmon qilmaydi ziyofat ham bermaydi keyin u meni oldidan o'tadi men unga mukofot berishim kerakmi ya'ni men unga shunaqa tengma teng jazo berishim kerakmi deyaptilar o'zini qilganidek afa ujzihi degani u qanday qilgan bo'lsa men ham xuddi shunday qilayman endi unga mehmon qilmay ziyofat qilmay rasululloh aytganlar la iqrihi yo'q mehmon qil deganlar keyin rasululloh meni ko'rdilar kiyim kechagim eski edi min mal seni bir moling bormi dedilar men hamma moldan olloh menga bergan tuyadan qo'ydan dedim rasululloh aytdilar un senda ko'rinsin bular dedilar demak hop inson bir odamlarga qilgan muomalasini qaytarishi bu yomon xulq deyiladi ba'zi odamlardan bugun eshitasiz men yaxshiga yaxshiman yomonga yomonman aperisga apirisman unga buman bunga bu man deyveradiku o'zicha shuni bir o'zini bir karamlilik yoki bir sharaflilik deb biladi o'zicha aslia bu ahmoqlik inson husni xulq degan hadisda aytilayotgandek <laughs> birov senga mehmon qilmagan taqdirda ham sen uni qilasan hizl bilan muso alayhissalomn qissalaridi o'tdik butun qishloq ahli u kishilarga taom bermasa ham borib bir yetimlarni devorini tiklab qo'ydilarku e bu odamlarga qilmaslik kerak demadilar shuning uchun rasululloh aytyaptilar yo'q unday qilma ya'ni mehmon qilmasa qilmayman deb olma mehmon qilaver uni deyaptilar keyinbu kishini ko'rdilar rasululloh kiyim kechagi bir ahvol eskirib yuribdi ekan seni bir puling bormi deganlar ha hamma moldan olloh menga bergan dedilar tuyalar bor ekan qo'ylar keyin rasululloh aytdilarki senda uni asorati ko'rinsin dedilar ya'ni inson chirikboy bo'lmasligi kerak chirikboy degan gapni ko'pchimiz bilamiz ya'ni pul oshib toshib yotibdi lekin ustiga bitta kiyim olmaydi ba'zilar buni qizg'anchiqlikdan qiladida zuhdga yuyadi qizig'i kiyim kechakni ki, şey, de, zuft deydida de. boshqa narsaga kelganda sauradi ayamay masalan moshina minishga kelsa ki yoki bir maishatga kelsa kiyim kechagida ki zuf bo'ladi bu zuft emas demak qizg'anchiqlik bu inson puli bo'lgandan keyin pul bor odamdek kiyinish kerak bu kibr emas ne'mat bergan bo'lsa olloh shu ne'mat asorati senda ko'rinsin degan albatta endi bu isrofga ketadigan odamlar bilan musobaqalashishga o'tib ketadigan darajada emas har holda bir yetim yesarga o'xshab yurmaslik kerak olloh ne'mat berganini asorati ko'rinishi kerak ho'p nima qilinadi endi ko'ringanda desangiz olloh sizga ne'mat bergan bo'lsa odamlar uni kambag'al bechoralar ko'rsinda kelib sizdan yordam so'rasin degani siz yitiq yamogn kiyib yursangiz ular ko'radida sizda o'zimizdan ekan bu deydida sizdan yordam so'ramaydi natijada siz baxil bo'lib ketasiz borib borib siz sahiy bo'lib turishingiz uchun sizdan so'rasin ular sizdan so'rash uchun esa ko'rish kerak sizda boyligingizni yirtiq yomon kiyib yursangiz qayerdan ko'rasiz ular ana shuning uchun alayk sizda ko'rinsin deyilgan ushbu bobda oyisha jobir abu hurladan hadis kelgan hadis hasan sahih hadis abu ahvasning ismi avibn ibn nal hadisda iqrihi dedilar ya'ni adifu ziyofat ber unga dedilar deb tarjima qilyapti trmizi tushunarli sharhladik bui maqsad odamlarni af etib yaxshilik qilaverish kerak ekan ular qilmasa ham ikki ming yettinchi hadis huzayfr roziyallohu anhu aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar birlaring men u bilan bo'lib olmasin odamlar yaxshilik qilsa yaxshilik qilaman odamlar zulm qilsa zulm qilaman lekin o'zinglarni o'rgatinglar odamlar yaxshilik qilsa yaxshilik qilishga va odamlar yomonlik qilsa zulm qilmasliklaringga termiza aytadilar shbu hadis hasan g'arib hadis ho'p birortalaring men u bilan bo'lib olmasin deyaptilar arabchada buni imma deyilyapti men u bilan bo'lib olmasin nima degani bu ya'ni fikrida boshqa odamni fikriga qul bo'lib olmasin imma degani men u bilanman deyish so'zini qisqartmasi ba'zi odamlar shundayki men nima sen seni shu nima deb oladi o'zini fikri yo'q ongsiz bunaqa insonlar ertaga oxiratini ham birovga topshirib qo'yyapti u jahannam ketsa orqasidan ketaveradimi bu ham shuning uchun bunaqa bo'lmanglar deganlar sodda qilib aytganda imma degani ko'rmurib degani shu ustoz nima desa ergashib ketaveradi umuman fikr qilmaydi ana shunaqa bo'lmaslik kerak deganlar odam yaxshilik qilsa yaxshilik qilaveradi zulm qilsa zulm qilaveradi a bu to'xta zulm qilyapti bu nimaga men buni zulmida ergashaverishim kerak unga demaydi ana shu immani sharhi o'zi hadisdagi yaxshilik qilsa yaxshilik qiladi yomonlik qilsa yomonlik qiladi zulm qilsa zulm qiladi ikkinchi tafsiri bor hadisni men kim qanaqa bo'lsa o'shanaqaman deomanlar buni ham hozir yuqorida aytdik ichimizda shunaqa odamlar borku men yomonga yomonman deb oladi ana shunday bo'lma deyaptilar rasululloh men kim qanaqa bo'lsa o'shanaqaman yaxshilik qilsan yaxshilik qilaman zulm qilsang men zulm qilaman ba'zi aytadiki menga bitta o'q otsang yuzta qilib qaytaraman shohida yursang barakada yuraman unday edi hamma narsada o'zini bir kuchli deyveradiana shunaqa ana shunaqa bo'lma deganlar nimaga unaqa bo'lishing kerak yaxshilik qilsang yaxshiman yomonlik qilsang yomonman unday bo'lma o'zingni shunga o'rgatki yaxshilik qilsa yaxshilik qilasan to'g'ri bu lekin yomonlik qilsa yomonlik qilasanmi yo'q yomonlik qilsa zulm qilmaysan u zulm qilsa ham sen qilmaysan seni nima farqing bor undan hamma senga o'xshagan gap shunday aytaveradi u zulm qilsa men bitta qsa o'nta qaytaraman d unday keyin bu odamlar ichida janjal tugamay ketadi ana shuning uchun unaqa bo'lma deyaptilar ana shundan olib qoriy aytganlar inson xulqda ham taqlidchi bo'lmasligi kerak ya'ni bitta odamni xulqiga ko'r ko'rona ergashib ketaveradigan xulqni ham shariatga qarab ko'rish kerak to'g'ri keladimi bu xulq yaxshi bo'lsa qiling yomon bo'lsa ergashmang hech kimni xulqiga payg'ambarimizdan boshqa oltmish to'rtinchi bob birodarlarni ziyorat qilish haqida ikki ming sakkizinchi hadis abu roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarkim bir kasalni ko'rsa yoki bir birodarini olloh yo'lida ziyorat qilsa unga bir nido qiluvchi nido qilar ekan sen pok bo'l pok bo'lding qadamlaring ham pok bo'ldi va jannatdan manzilat olding sbu hadis hasan g'arib hadis deydilar abu huradan boshqa ulardan ham kelgan ekan bu hadisda ikki xil tarjima qilinadi birinchisi shu kasal ko'rgani yoki bir yılda, bir ol birodarni ziyorat qilgani borganinizda shundoq qiluvchi pok bo'lding qadamlaring pok bo'ldi va jannatdan joy egallading xabar ikkinchisi duo tarzida tarjima qilsa ham bo'ladi ya'ni pok bo'l qadamlaring ham pok bo'lsin jannatdan manzilat ol deb duo qiladi farishta ya'ni shunsiz oxirroq farishta shunaqa deb sizga duo qiladi pok bo'l degani ya'ni gunohlaringdan toza bo'l va qadamlaring ham pok bo'ldi degani qadamingga hasanot deydiku shunga o'xshagan gap bu jannatdan joyingni egalla degani tushunarli odam pok bo'lgandan keyin joyi jannatdan bo'ladi assalomu alaykum tibtum farishtalar mo'minlarni jannatdan shunaqa kutib oladiku assalomu alaykum pok bo'ldinglar endi kiringlar deydi pok bo'lmaguncha kirmaydi maqsad inson kasal ko'rgani birodarini alloh yo'lidagi birodarini ziyorat qilgani borsa ana shunday ajr vada qilingan bu bilan shariatda insonlarni o'zaro aloqalarini mustahkamlashga targ'ib qilinganda bordi keldi bo'lib uzoqlashib ketmasin ya'ni bir biridan oltmish beshinchi bob babu maja fil haya hayo haqida ikki ming to'qqizinchi hadis abuhrraa roziyallohu anhudan rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar hayo iymondandir iymon esa jannatdadir baza til buzuqlik ya'ni qo'pollikdandir qo'pollik esa do'zaxdadir shu bobda i umar abu bakr abu umama imrom husaynlardan hadis kelgan bu hadis hasan sahih hadis demak insonni hayoli bo'lishi iymonligidan ekan iymon esa o'z o'zidan jannatda bo'lar ekan hayosiz tili ochiq bo'lishi yuqorida aytdikku ya'ni og'ziga kelgan gapni qo'yib uborveradi uyat degan narsani bilmaydi so'kong'ich masalan avratlar ismini aytaveradi bu odamni jafokashligidan ya'ni qalbi qattiqligidan qo'polligidan bu qo'pollik jafokashlik esa jahannamda deyilgan endi hayo iymondan iymon esa jannatdan deganni tasdig'ini haqiqatdan Uh, hayolik va hayosiz odamlarda ko'rasiz uyatching odamlar hidoyat topib ketishi ko'p uchratiladi uyatsiz odamlar uncha muncha hidoyat topmaydi qiyin hidoyat topishi ana shuning uchun hayo iymondan deyilgan ya'ni shu bobda ibn umar abu bakr abu mom hadis hh oltmish oltinchi bob babu bosiqlik va shoshqaloqlik haqida ikki ming o'ninchi hadis abdulloh sarjis il muzaniy aytadilar nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilar go'zal siymo bosiqlik va iqtisod payg'ambarlik juzlaridan 24 juzdan 1 bir shu bobda ibn abbos hadis kelganu hadis hasan g'arib hadis deydilar ya'ni go'zal siymo degani go'zal xulq bu ham sam hasandan maqsad go'zal xulq o'zi tusishiniz go'zalligi bema'ni qiliqlar bejoy qiliqlar qilavermaysiz odamlarni ensasini qotiradigan an s samtul hasan deyiladi tuada bosiqlik ya'ni hovdirab dovdirab shoshilib patir putur qilinmaydi iqtisod degani o'rtachalik hamma narsani o'rtacha qilish ya'ni albatta endi bu yaxshilikda emas yaxshilikda o'rtacha bo'lmas emas aksincha sabiqun bl hayrot bo'lish aytilgan o'rtachalar bundayroq deyiladi bu boshqa dunyo ishlarida o'rtacha bo'lasiz odamlarga masalan yaxshi ko'rishda o'rtacha yaxshi ko'rasiz yomon ko'rganda o'rtacha yomon ko'rasiz shunga o'xshagan narsalar ana shu uchta sifat xullas bular payg'ambarlikni yigirma to'rt yuzidan bir juz ekan ya'ni payg'ambarlikni yigirma to'rtga bo'lsak uctasi bittasi bo'ladi shu payg'ambarlikni ya'ni payg'ambarlarni hislatidan degan xullas haqiqatdan hamma payg'ambarlarda mana shu sifat bor bosiqlik o'rtachalik yomon ko'rgan odamni ham yomon ko'rib kechirmayman degan darajada bo'lmaydi yaxshi ko'rsa ham unaqa emas bosiqlik go'zalxo'l hamma payg'ambarlarda bo'ladi bu, bu. ho'p qolgan yigirma uchta edi endi aytilmagan u boshqa payg'ambarlarga tegishli axloqlarda u ya'ni tenmiz aytadi shu a had am hadis gey, muhadiz, g'arib hadis hasan g'arib hadis ikki mig o'n birinchi hadis ibn abos roziyallohu anhu nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar ashaj abdul abdulqais abdul qosis jamoatidan kelgan ashadji roziyallohu anhuga senda ikkita xislat bor uni olloh yaxshi ko'radi ikkisini u halimlik va bosiqlik dedilar shu hadis hasan sahih g'arib hadis shu bobda ashadjil ham hadis kelgan deydilar ya'ni bu hislatlarni ki u kishiga rasululloh aytishliklarini sababi bo'lgan aslida bitta voqea abdulqois degan jamoat hozirgi bahrayn davlati borku o'sha yerda yashagan ular rasululloh sallallohu alayhi vassallamni oldiga kelib iymon keltirishgan ularni ichida işte, abdulqoisni işte, yani ichida işte, a shu jamoatni ichida ashaj degan bir sahobiy bo'lgan hamma kelgandan keyin shoshib pishib payg'ambarimizni ko'rishga ketsa bu ashaj roziyallohu anhu nima qilganlar kelib sekin ulovlarini tushirib narsalarini joylab tuyasini bog'lab kiyim kechagini ki safar kiyim kechagini ki yechib yangi kiyimlarini kiyib toza odam bo'lib rasulullohni oldiga odob bilan borgan qolganlar bo'lsa haligi safarda terlagan pishirgan ko'rinishida tuyasini ham otib kiyim kiyimkechagini ham shu ahvolda rasulullohni oldiga shunaqa qilib borishgan shoshishgan ya'ni to'g'ri ular ham endi yani rasulullohni ko'rishga harakat qilishgan lekin mana bu kishida o'sha bosiqlik bo'lgan hamma narsani sekin xotirjamlik bilan qilish bu dangasalik emas shoshmaslik ya'ni nasib bo'lsa bo'ladi nasib yo'q bo'lsa bo'lmaydi ana shunaqa qilib shoshmay halimlik bilan bosiqlik bilan ish qilgan u kishi keyin o'sha yerda rasululloh ulardan odamlarni hammasi nomidan bayat olmoqchi bo'ladilar abdulqoyis jamoatini hammasini nomidan odamlar ha bo'ldi deb debuoradi shoshib bu kishi o'shanda ham abdulqoyiz ashah roziyallohu anhu ularga avval odam jo'nataylik deydilar da'vat qilsin ularni kim egalishsa bizdan bo'ladi kim unamasa urushamiz hali qabul qiladimi yo'qmi ular islomni biz qanday ularni nomidan sizga javob beramiz deb bunday ham bosiqlik qilganlar ana shunda keyin alloh alayhi asalam u kishiga aytganlar senda bitta ikkita xislat bor ekan alloh yaxshi ko'radi bu xislatlarni deganlar ular ana shu deylik va anoat bosiqlik ya'ni hamma narsani sekin joyida qilyaptilar keyin boshqa rivoyatda kelgan o'shanda u kishi buni men o'zim kasb qildimmi olloh yaratganmi menda deganda olloh yaratgan deganlar ikki ming o'n ikkinchi hadis sasadid anhu aytdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam bosiqlik ollohdan shoshqaloqlik shaytondan bu ham o'sha ma'noda vazminlik bilan hamma narsani joyiga qo'yib ish qilish ollohdan ekan ammo shoshab pishab patir putur qilish bu shaytonni hislati endi yaxshiliklarga shoshish bundan mustasno masalan saryu ila min robbikum degan Alloh. yaxshi mag'firatga shoshilinglar yani. degan una fil yokiayrot yaxshiliklarda ular musobaqa qilardilar degan yaxshilikni ha sekin sekin bo'ladi deyilmaydi yaxshilikni tez tez qilish kerak lekin o'shangacha bo'lgan narsalarda masalan namoz yaxshilikmi ha vaqtida o'qish kerak lekin unga yugurib borish shoshib yomonlik ertaroq chiqish kerak ana yani shuning uchun yugurib boshdan qaytarilgan yani. vaqtida qilib qolish qo'ldan bermaslik ana shu shoshilish ma'nosida bo'lsa bu yaxshilik lekin vaqtini kechkirib keyin oz qolgandan keyin shoshilish bu shaytondan shuningchu buni xulosa qilib ulamolar aytadiki ibodatga harislik ma'nosidagi shoshilish maqtaladi ammo ibodatni ichidagi shoshqaloqlik esa bu shaytondan mazamat qilinadi om yettinchi bob babu majafi rifq yumshoqlik haqida ikki ming o'n uchinchi hadis abu dardodan nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdila kimgaki yumshoqlikdan nasibasi berilgan bo'lsa unga yaxshilikdan nasibasi berilibdi kimgaki yumshoqlikdan nasibasidan mahrum qilingan bo'lsa u yaxshilikdan nasibasidan mahrum qilinibdi shu bobda oysha jari abdulla abu -bu hadis hasan sahi hadis demak insonga yaxshilik berilgani alomati unga yumshoqlik berilgan ekan kimgaki shu yumshoqlikdan nasibasi berilgan bo'lsa u yaxshilik berilibdi deyilyapti kimgaki yumshoqlikd nasibasi mahrum qilingan bo'lsa u yaxshilikdan mahrum qilindi qo'pol odamda yaxshilik yo'q demak oltmish sakkizinchi bobu mazlumni mazlum duoybati haqida ikki e, ming o'n to'rtinchi hadis ibn abos roziyalohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam moz jabalni yamanga jo'natdilar kshiga o'shanda aytganlar mazlum baynaha baynallohi mazlum duosidan ehtiyot bo'l albatta u bilan olloh orasida hijob yo'q deganlar ya'ni to'siq yo'q to'g'ri ollohga ko'tariladi shuni bilish kerak mazlum zolim mazlum kofir bo'lsa ham hattoki siz musulmon bo'lsangiz ham to'g'ri ollohga ketadi nolasiu kofir degani unga zulm qilaverishga haqqigiz bor degani emas shu bobda anas abu hurrara abdulloh umar abu saa u hadis hasan sahih hadisi yuqorida aytgan narsamizga dalil musnad ahmadda kelganmazlum mazlumning duosidan saqlan garchi mazlum kofir bo'lsa ham deyilgan oltmish to'qqizinchi bob babu maja fi xuluqi nabiy sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning xulqlari haqida ikki ming o'n beshinchi hadis anas roziyallohu anhudan men nabiy sallallohu alayhi vasallamga o'n yil xizmat qildim menga hech ham uf demadilar va biror narsani qilganimda nima uchun qilding demaganlar biror narsani tark qilganimda nega tark qildingham demaganlar va rasululloh varasulloh salllohualayhivasallam odamlarni eng xulqi go'zalliridan edilar va men biror mo'y ham ipik ham biror narsa ham ushlamadim rasululloh sallallohu alayhi kaftlaridan kaftlaridanda yumshoq narsani va men hech qachon rasululloh sallallohu alayhi vassallamni terilaridanda xushbo'ylik yoki miskni hidlamadim deydilar eng xushbo'ylik rasulullohni terilaridan xushbo'y bir miskni atirni hidlamadim deganlar shu bobda oysha baroadi bu hadis sahih hadis ya'ni anasi roziyallohu anhu bilamiz onalari um, muslim rasulullohni oldiga olib borib tashlaganlar xizmatlarini qilib yurganlar bir vovyatda to'qqiz yil bir rvovyatda o'n yil deb kelgan uni jamlab naviy aytganlarki kasr sonni ba'zan qo'shib ba'zan qo'shmay aytgandida o'zi to'qqizu nechidir oylar xizmat qilganlar to'qqiz yilu nechidir oylar ba'zan o'shani olib tashlab oylarni to'qqiz yil deb gapirganlar ba'zan o'shalarni bir yil qilib hisoblab olib o'n yil deb gapirganlar nima bo'lganda ham rasululloh kelganlaridan madinaga to vafot etganlariga qadara doim rasulullohni xizmatlarini qilganlar o'shanda endi rasulullohni xulqlarini qarang hech qachon u kishiga uf demagan ekanlar rasululloh xizmatkorga odoblari qanday bunga chidash mumkin ajablanasiz rasululloh sallallohu alayhi vasa xulqlariga inson uf jonga tegding deganida uf degani aynan shu kalimani aytmasa ham shunga davlat qiladigan ma'noda gapirib qo'yadi ko'pincha jonga ham tegdingku debvoadi masalan bolasiga qancha uflaydi inson xotiniga xotinlar eriga lekin rasululloh sallallohu alayhi vasallam hech uf demaganlar bir ishni qilgan bo'lsa nega qilding uf demaganlar qilmaganda nimaga qilmading uf demaganlar endi bu yerda anas roziyallohu anhuni ham fazli bor uf torttiradigan ish ham qilmaganlarda u ham shu joyi ham bor hozir bizda bolalarda xizmatkorlarda ming marta aytsa ham bir ishni qilaveradi qilma degan ishni qil deganini ming marta aytsa ham qilmay o'tiraveradi odam noiloj uf deo keyin shuning uchun odam bilan odamni ham farqi bor o'sha uf aytgan odam bilan anasi roziyallohu anhuni ya'ni qarz bir qo'ldan chiqmaydi demoqchimanda ikki tomondan ham shunaqangi xulq kerak u aytyaptilarki odamlarni eng xulqi go'zallardan dilar rasululloh deyaptilar endi bu yerda bir narsani tushunishimiz kerak nima uchun qilding demadilar nima uchun qilmading demadilar deganda bu buyruq qaytariqlardan boshqa o'rinda namoz o'qimasan nimaga o'qimayapsan demaganlar deyilmaydi harom ishni qilayotgan bo'lsa nega qilyapsan demaganlar deyilmaydi bu buyruq buyurilgan yani, munkarni qaytarish kerak ma'rufni buyurish kerak şey demak bu shaxsiy ishlarda buyruq qaytariqlarda ya'ni nega qilding nega qilmading demaganlarheham keyin rasulullohni hilqatlarini sifatlayaptilar yuqorida xulqlarini sifatladilarku endi xilqatlarini sifatlayaptilar rasulullohni qo'llari shunday yumshoq ediki deyaptilar men na bir mo'yni haz na bir harir ipakni na bir boshqa narsani unda yumshoqligini ko'rmaganman deyaptia ushlamaganman ehtimol xulq bilan xalqda bog'liqlik bor xulqlari shunday yumshoqligidan rasulullohni xalqlari ham ana shunday yumshoq m mo'ydan ipakdan va boshqa e, hamma narsadan yumshoq qo'llari va hidlari ham qarang m xulqlari go'zalligidan hidlari ham go'zal na bir misk na bir atirni rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tir terlagandagi terlaridan xushbo'yligini hidlamaganman deyaptilar odam terlaganda odatda yoqimsiz hit chiqadi ammo rasululloh sollallohu alayhi vasallamda atir miskdan xushu hid chiqar ekan buni rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yeguliklaridan ha bilsangiz bo'ladida masalan piyoz degan narsani umuman xom qolda yemaganlar sarimsoq degan narsani ko'k piyozlarni inson mana bunaqa narsani yesa hidiga chidab bo'lmaydi uni terlagandan keyin demak faqat rasulullohni rasulullohliklari uchungina bir <laughs> bo'lib qolganlar degani emas bu yeyishga bog'liq bu narsa masalan echkilarni yemadilar dopdi bir vyatda quyon yemadilar deb kelgan hattoki odek shilimshiq narsa hidi bo'ladi hayz ko'radi deyildi demak inson qanday teri terlaganda sassiq bo'lishini yoqtirmasa shunaqangi yog'lik sassiq narsalarni yemasligi kerak shu bobda osha hadisa u hadis hasan sahi adis ikki ming o'n oltinchi hadis abu abdulloh il jadaliy aytadilar men osha roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallami xulqlari haqida sorasam aytdilarrasululloh fohish mutafahish emasdilar bozorlarda baqir chaqir qilib yuradigan ham emasdilar yomonlikni yomonlik bilan jazolamasdilar avf etardilar kechi yuborardilar shu hadis hasan sahih hadis abu abdullah il jadali ismlari abduibn abd abdurohmon ibn abd ham deb aytiladi fash bilan mutafahishni farqini o'tgan darslarda de ham aytdik na so'zlarida na fe'llarida degani buzuqmasdilar bir tafsiri shu ikkinchi tafsiri fahish so'zda yoki fe'lda deb umumiy mutafahish degani bo'lsa o'zini shunaqa qilib ko'rsatadigan yani odam degani ya'ni o'zida shunaqa borligi yetmagandek yana qo'shimcha o'zini shunaqa qilaveradi buzuqlikka harakat qilib odamlarga buzuq qilib o'zini ko'rsataveradi ikkalasi ham rasulullohda yo'q edi na so'zda na fe'lda o'zlarini ko'rsatishda faxsh narsalarni ko'rsatishlari yo'q edi rasulullohni keyin bozorlarda baqir chaqir qilib yuruvchi emaslar degani buni ma'nosi odamlarni haligi bir tiyin ustida odamlar bilan yoqalashib tortishib pastlikku bu narsalar shunaqa qilmaganlar qilmaganlarham kechib ketaverganlar arzon bo'lsa sotib yuboraverganlar bax jal qilmaganlar tortishib talashib ya'ni yomonlikka ya ya yomonlik bilan jazo bermaganlar bu bermaganlardik af etib kechirardilar makka fathida ko'rdik qancha kofirlarni kechirib yubordilar butun umr rasulullohga dushmanlik qilib kelgan ular yetmishinchi bob babu majafi husnil ahd husnul ahd haqida husnu ahd nima degani ahd o'zi odamlar bilan o'rtadagi bog'liqlik degani aloqa ya'ni ahdlashuv deyiladiku aloqani go'zalligi bu degani o'tmishdagi aloqalarni go'zal saqlab qolish degani ya'ni masalan yani. yani siz bir paytlar do'stim bo'lgan yani, deb gapirasizku nimaga hozir nimaga tushmandiz bir paytlar do'stingiz bo'lganmi o'sha ham hozir ham do'stingiz bo'lishi kerak endi bir kofir munofiq bo'lmagan bo'lsa bo'lsaahd eskidan qolgan birodarlarni birodar tutish nafaqat o'ziznikini hattoki masalan qavm qarindoshingizni birodarlari ota onangizni birodarlarini n shularda ham ana shu otamni birodari edi shu deb hol ahvol so'rash chiroyli muomalasini qilish ana shular husnul ahd deyiladi ya'ni go'zal o'tmishni rioyasini qilish hozir mana bunga misollar keladi shundan tushunamiz yetmishinchi bob babu maja fi hulahddegan ikki ming o'n yettinchi hadis osha roziyallohu anhu aytadilarhadia men biror payg'ambarimiz payg'ambarimiz salallou alayhivasallamning biror ayollariga hadichaga raj qilganimdek rajk qilmaganman deydilar men o'zi unga yetganim ham yo'q buning sababi rasululloh sallollohu alayhi vassallam uni ko'p eslashligida hatto ba'zan bir qo'y so'yardilarda uni uyma uy yurib hadishaning do'stlariga berib chiqardilar ularga uni hadya qilib chiqardilar deganlar sbu hadis hasan g'arib sahih hadis ei osha onamiz aytyaptilarki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ayollari ichida rasulullohga oysha onamiz eng rashk qilishilari hadisha onamizga rash qilar ekanlar rasulullohni qizg'inar ekanlar o'zi unga aytganim ham yo'q deyaptilar yetganim bo'lmaganman ham deyaptilar ya'ni hech uchrashmaganlar bir vaqtda hadisha onamiz bilan hadisha onamiz vafot etgandan keyin oysha keldilar lekin buni sababi deyaptilar rasulullohni ko'p eslardilar ana shundan oyisha onamiz rashkka kelavergan hatto ba'zan qo'y so'yib uni keyin olib yurib uyma uy hadishani do'stlariga berib chiqarekanlar izlab o'zi bo'lsa endi nima qilardilar tasavvur qilaveringda do'stlariga hadisha onamiz dugonalariga ya'ni shunaqa qilyaptilar ularga shuni hadya qilib chiqyaptilar mana shu rasulullohni husnul ahdlari eski xotin edi u deb unutib ubovermaganlar bo'ldi bo'ldi ketdi endi u deb baribir shu hadichani yaxshi ko'rganlar eslaganlar ko'p hatto mana do'stlariga sadaqalar qilganlar nafaqat o'ziga u do'stlari hatto allohni vadud ismini sharhida aytdikku insonni ota onasiga qilgan yaxshiliklaridan biri ota onasini do'stlariga uni ortidan yaxshilik qilish ana shu ham husnul ahd deyiladi ya'ni Bir yana bir rivoyatda kelgan bahaqiy rivoyatida oysha onamiz aytganlar bir kampir keldi rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldilariga rasululloh qandaysizlar holinglar qanday bizdan keyin nima bo'ldi holiar deb haligidan ko'p holvot so'radilar shunda u aytardi ota onam sizga fido bo'lsin ya rasululloh yaxshimimiz derdi kampir chiqib ketgandan keyin men aytdim deydilar de, ya rasululloh bir kampirga shuncha e'tibor qildingizmi ras aytganlar ey oysha bu hadishaning zamonida bizni oldimizga biz kelardida husn ahd iymondan deganlar go'zal xotira go'zal rioya ahdlarga iymondan deganlar endi bu degani husni ahd degani bir odam xotini o'lsa bo'ldi endi boshqa xotin olmaslik kerak degani emas ekan lekin shuning uchun hadis onamizdan keyin rasululloh osha onamizga uylanganlar boshqa an qancha ayollar oldilar ahd boshqa u uylanish oila qurish boshqa narsa aytmoqchimanki mana manau kinolardagidek bir narsani orzu qilmasligi kerakda odamlar xotini o'lib qolsa endi yig'lab o'lguncha uylanmay o'tadi xotin ham yig'lab o'lguncha erga tegmaydi endi deb unaqa narsa yo'q haligi go'ri sovmasidan boshqa xotin olib oldi deydiku uni aloqasi yo'q shui ahdga xotin olishlik olmaslikn ya'ni إنه ليس باب ما جاء في معالي الأخلاق أولي خلق الحق كلمة ستة حديث رضي الله عنه دا. رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا وإن أبغضكم إلي وأبعدكم مني مجلسا يوم القيامة السرسارون والمتشدقون والمتفيقون قالوا يا رسول الله قد علمنا السرسارون والمتشدقون فما المتفيقون sizlarni menga eng suyuklilaring va majlisi qiyomatda menga eng yaqinlaring xulqlari go'zallaringdir va menga eng yoqimsizlaring va mendan majlisi qiyomat kunida eng uzoqlaring sarsarlar mutashaddiqlar va mutafalardir odamlar aytdiki rasululloh sarsar bilan mutashaddiqni bildik mutafaiq nima degani aytdilarki mutakabbir degani hop sarsar nima de degani valdir valdir degani bizda de valdir valdir deymiz arablarda de sarsar deydi ya'ni chakagi uchmaydigan ko'p gap odam degani eng yoqimsiz odam rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qiyomat kunida eng rasulullohdan majlisi uzoq odam mana shunaqa odam ekan gap ko'p odam chunki rasululloh sallallohu alayhi vasallam dunyoda ham kam gap bo'lganlar dunyoda ham ko'p gapni yoqtirmaganlar shuning uchun ko'p gap bilan gap gap gapiradiganlar qiyomatda ham rasulullohdan uzoq bo'ladilar ular mutashaddiq de nima de degani mutashaddiq de shidiq so'zidan olingan jag' degani buni ba'zi ulamolar o'sha sarsarga o'xshatgan masalan aytganki chakagi o'chmaydigan odam jag' tilmaydi deydiku o'zimizda ham mana shunaqa sarsar bi bidir mutashaddiq bo'lsa chakagi o'chmaydigan ba'zilar aytganki mutishaddiq shidiqshu jag'dan olingan lekin buni ma'nosi u jag'ni qiyshaytirib gapiradigan odam deyishgan ya'ni manmansirab bir odamlar borku gapirganda unday og'zini egib qiyshaytirib gapiradi kibr qilib ya'ni tumshug'ini ko'tarib ana shu ma'noda ba'zilarsja degan jag'ini to'ldirib gapiradigan ya'ni og'zini to'ldirib gapiradi degan o'zimizda ham bu gap bor og'zingni to'ldirib gapirasan deydi ya'ni o'ylamay gapirib gapiribboveradi og'zini to'ldirib unday qilirmiz bunday qilib yuboramiz deb manmansiraa gapiradi sarsar ko'p gap demak mutashaddih degani 'shu og'zini to'ldirib gapiradigan odam degani mutafa unda sahobalar so'rashganda aytdilar u mutakabbir deganlar bu ham lekin o'sha gap bilan kibr qiladigan mutakabbir ya'ni gapida katta xillik bilan gapiradi o'zini ko'p ishlar qilib odamdek tutib manmansarab gapiradi yani ana shular eng yoqimsiz odamlar ammo yoqimlilar kim yuqorida o'tdi ular eng xulqi go'zallar ekan rasulullohga eng yoqimlilar va majlisi qiyomatda ham eng yaqinlar ular termiziy mana tavsir qilib beryapti o'zlari sarsar degani kasirul kalom deyapti gap ko'p odam mutashaddiq degani gapirishda odamlarga tilini cho'zib ularga qo'pollik qiladi ya'ni hammadan o'zini katta olib tilini bir qarshi qilib chaqib chaqib olvradi ana shuni mutashaddiq deyiladi muta fai o'tdik ya'ni ba'zilar aytganki muta fayqi deganda u o'zini takalluf bilan gapiradi ya'ni o'zi bir gapira olmasa ham o'zini juda gabdondek ko'rsatib og'iz to'ldirib ham shunga yaqin ham kibrlik a'ni yetmish ikkinchi bobla'nat aytish va tana qilish ya'ni odamlarga ikki ming o'n to'qqizinchi hadis ibn mumar roziyalohu anhu aytdilar nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar la yakunul la'an mo'min odam laon bo'lmaydi ya'ni la'nati ko'p odam o'tirsa unga la'nat tursa bunga la'nat hammaga alayi la'nat la'atallala deb yuragan bu gap takfirchilar havorizlar eshitib qo'yish kerak ularda ana shu zikridan la'nat ko'payib ketgan hammani qarg'ashadi endi hadisda hozir laon mubolag'a siyg'asida kelyapti ko'p la'nat aytuvchi degani bundan chiqadiki mo'min ba'zan la'nat aytuvchi bo'ladi uni zarari yo'q rasululloh ham ba'zan la'natlaganlar ammo laon bo'lmaydi ya'ni hamma vaqt la'natlab yuraveradigan zikridan la'nat ko'payib ketadigan shu bobda abdulloh masudda hadiskela hadis g'arib hasan g'arib hadis deydi endi mo'min bunday bo'lmaydi degandan chiqadiki kimda shu narsa sodir bo'lsa u komil mo'min emas komil mo'min bunaqa bo'lmaydi ajibki bu taki hamma laaib yurish u tavhid ahlidanlikka dalil ekan uni ahiy deydi unga bo'lmasa mahiy demaydi lanatlamasagiz endi tana degan bob qo'ygandi termiziy la'nat va tana haqida kelgan hadis la'nat haqida keldi tana haqida kelmadi bundan ehtimol termiziy ishora qilyaptiki ko'p la'nat aytadigan odam ko'p tana qiluvchi ham bo'ladi haqiqatdan shunday ana shu takfirchi horijlarda ko'rasiz buni la'nat aytgandan keyin hammaga ta'na qiluvchi bo'lib qoladi hammani yomonlab chiqadi hech kim sog'mas ya'ni yetmish uchinchi bob majafi ko'p g'azab qilish ya'ni qaytarilgan ikki ming yigirmanchi hadis abu har roziyallohu anhudan bir kishi nabiy sollallohu alayhi vassallamga aytdi menga bir narsani ta'lim bering lekin ko'p qilmang shiat men tushunay o'shani ya'ni ozginaa ozgina bo'lsan esimda qolsin ko'p bo'lsa esidan chiqib ketadi demoqchida rasululloh shunda la deganlar g'azab qilma haligi odam birinchi marta takrorlagan savolini menga nasihat qiling degan rasululloh yana la tag'dob g'azab qilma deb turardilar boshqa hech narsa demaganlar Şu hadis, şu bu hadis shu bobda demiz aytadi abu said sulaymonovni suratlaridan hadisam bu hadis hasan Sahay, hadis. abu hasin ismlari kishini roid tanishtiryapti ya'ni usmon ho'p endi mana bu kishi ozgina nasihat qiling menga ko'p nasihat qilmang tushunay deyaptiku ana shundan ehtimol rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilganlarki bu odamni bir muammosi g'azabi burnini ustida turishligi shuning mana ko'p gapirmang yoqtirmayaptida qarang ko'p gapni ozgina ayting deyapti hadisni ham hattoki tushunaymen deyapti ana shunda rasululloh salllohu alayhi vasallam ehtimol bilganlarki bu odamda shu alamzadalik tez alami -kip kelib ketaverish ana shunaqangi hislat bor u odamga nasihat birinchi mana shuni to'g'ilashliki kerak shuning uchun lat deganlar u odam o'ylaganki endi boshqa bir narsa nasihat qilsalarekan deb uch marta so'rayapti rasululloh uch marta sisa ham lat azob 'azab qilma deganlar demak hammani ana shunday o'ziga tegishli bir qamchi joyi bo'ladi o'sha joyini to'g'irlash kerak hamma kimdadir mana shunaqa g'azab kimdadir shahvat kimdadir tilida muammo bor kimdadir pulga suyagi yo'q kimdir xotinga suyagi yo'q hammani shu hislati bor hamma o'ziga tegishli narsani o'ziga nasihat tutish kerak endi g'azab qilma deyaptilar bilamizki g'azab qilish qilmaslik insonni qo'lida emas bir odam kelib g'azabizni chiqarsa beixtiyor g'azabiz keladi qanchalik yutgan taqdiringizda ham ichigizda yomon ko'rib o'tirasiz shuning uchun hadisdagi g'azab qilmani ma'nosi g'azabingni sochma g'ab kelaveradi ichizdan mana rasulullohni ham aytdilar g'azablari kelgandan yuzlaridan anor onasi toshgandek bo'lardi ko'zlari qizarib ketardi deyilgan lekin sochmaganlar ana shuni g'azab qilma deganda shu ma'no nazardatutilgan sochma g'azabniyani yetmish to'rtinchi bob babun fi kazmil g'oyiz nafratni yutish haqida mana shunga o'xshagan bob bobbuham nafrat ham keladi odam lekin yutish kerak ikki ming yigirma birinchi hadis sahi mooz ibn anasl juhaniy otalaridan nabiy sollallohualayhi vasallamni aytdilar kimda kim nafratini ijro qilishga qodir bo'la turib uni yutsa alloh taolo qiyomat kunida butun haloyiqlar boshida uni chaqirar ekanda huriinlardan xohlaganini tanlashga unga ixtiyor berar ekan bu hadis hasan g'arib hadis deydilar demak g'azabni yutish qarang shahvatni yutishga teng ikkalasi ham shunday quturib keladi odamni ichidan ana shuning uchun g'azabini yutgan odamga shahvat bilan mukofot berilyapti qiyomat kunida shunday huruinlardan xohlaganingni tanla deyilyapti ya'ni butun haloyiqni oldida olib kelib tantana bilan unga shu narsa taqdim qilinyapti hozir inson uylanayotgan paytda hammamiz bilamiz bui erkak kishilar har qanday erkak xotinni bir uylanish paytidagi injiqliklariga shartlariga xotinni ota onasini injiqliklariga shartlariga chidaydi yutadi o'shani uylanib olay o'zim bilaman keyin deydi hamma erkak shunaqa deydi endi qarang bitta dunyoda xotin olish uchun inson xotinni o'sha ota onasini injiqligini yutib yuboradi keyin ko'ramiz deydi nima uchun endi jannatdan xo'ruinni xohlaganini tanlashda inson g'azabini yutmaydi demak bir odam jahlizni chiqarsa ana keldi sovchi deng hozir shunday men yutaman shuni jannatda keyin xohlagan bitta ho'rimni olaman o'tib ketadi bunga yutganim alamimni sochmasam hech narsa qilmaydi bir birpasda o'tib ketadi esimdan chiqib ketadi deng inshaalloh shu bilan jannatda mukofot keyin o'zi dunyoda ham sizga mukofoti borbi inson g'azabini qancha sochsa shuncha keyin miyasida bu taassurot qolib ketadi masalan sochganingizdan keyin u ham so'kadi sizni siz ham so'kasiz kattarib ketadi muammo urushasiz ehtimol agar yutsangiz o'sha yerda ehtimol shu bilan tinchib ketadi hamma narsa shuning uchun kerak bo'lsa yengilroq ham bu endi savol nima uchun uni butun haloyiqni oldiga olib kelibga hurin xohlaganingni tanla deyilyapti bu shuhrat shahvatini qondirish uchun insonda shuhrat shahvati bor xuddiki bu xotin shahvatdek narsa buham hamma xohlaydi masalan butun zalda sizni tepaga olib chiqishib qarsaklar bilan sizga bir narsa taqdim qilinsa siz tepada o'tirsangiz hamma sizga qarasa olqishlab o'tirishsa pastda bugun mana dunyoviy dunyoparast odamlar shunaqaku ota onalari ham keyin xursand bo'lib o'tiradi bizni o'g'il bu deb pastda hamma qarsaklar bu ham bitta shahvat shuhrat narsasi ya'ni shuhrat shahvati ana shu narsani olloh mo'minga qiyomatda qondiradi tantanalar bilan hammani butun haloyiqni ko'zini o'ngida falonchaye paloncha deyiladi falonchayeb demaylik endi mayli paloncha ibn paloncha ya'ni ana shuni olib kelinglar deyiladida olib kelinib hamma kim bu yoqda og'zini ochib o'tiradi sizni olib chiqishadi shunday qilib q tanla xohlaganingni deb xuddiki bugun nobel mukofoti berilyaptiku ana shunaqa qilib yoki boshqa narsalar oltin medallar ana shunga o'xshab bundan da afzal albatta u ixtiyor beriladi unga demak huriinlarni mahri g'azabni yutishd ekan xohlang ko'paytiring xohlang kamaytiring edi shuning uchun olloh qur'ondamo'minlar ular alamini yutadigan insonlarni af qiladigan bo'ladi deydi yetmish beshinchi bob yoshi kattani hurmat qilish haqida ikki ming yigirma ikkinchi hadis anas molik roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar qaysiki yigit qaysiki cholni yoshi uchun izzat ikrom qilar ekan albatta olloh uni yoshi kattargan paytda izzat ikrom qiladiganini unga muhayyo qiladi shu hadis g'arib hadis deydilar termiziy ya'ni amal insonga jazo amalni o'zini jinsidan kelar ekan qaytar dunyo deydiku siz agar bir yoshi katta odamni bugun hurmat qilsangiz yoshi uchun e'tibor bering yoshi uchun mayli sizga hech kim emasdir ehtimol kofirdir ham kerak bo'lsa lekin yoshi katta ekan deb har holda hurmat qilasiz ertaga sizni ham qarishingiz bor hali o'shanda ham olloh sizga ham yoshingiz kattaganda sizni isla ikrom qiladigan odamni muhayyo qilar ekan qaytar dunyo xorlasangiz xorlaydi sizni ham bugun shuning uchun ham ba'zan inson rahmi keladi kofirlar yurtlarida ko'pincha ko'rasiz yoshlarda odob axloq degan narsa yo'q qariyalarga bir o'tirib joy beray demaydi avtobuslarda boshqada ko'tarib ray demaydi bir narsasini yordamlashay demaydiku o'shanda haligi bechora qariyalarga rahmisi keladi lekin shuni unutmangki olloh adolatli zot ana shu qariya ham yoshligida ana shularni bittasi bo'lgan o'zi ana shuning uchun qaytyapti unga bu ertaga bugun manau moldagi yurgan yosh bolalarni ham xuddi shu taqdir kutyapti o'ziga qaytib keladi alloh adolatli zot ana shunday endi agar bugun masalan o'sha qariyalarni xizmatini qilsangiz yeb yugurib ovqatini pishirib issiq sovuqga kiyim kichagiga qarab ertaga siz ham qarib hech kimsasiz bo'lib qolgansizda farzandlaringiz o'zi chiqib ketadi o'ladimi yo'qmi o'zi hali xotinsiz bo'ladimi yo'qmi ana shu paytda alloh sizga ham shunaqangi bir issiq sovuzga qarab yeb yuradigan odamni hayo qiladi degan yetmish oltinchi bob bir biridan arazlashib yuruvchilar haqida hajr qiluvchiya' ikki ming yigirma uchinchi hadis abur roziyalloh ahudan rasululloh alayhi solallohu alayhivasallam har dushanba va payshanba kunlari jannat eshiklari ochiladi unda ollohga biror narsani shirik qilmagan kishilarga hammasiga gunohlari ikki kunda kechiriladi ildo bir biridan arizlab yurganlarga emas bu ikkalasini qaytaringlar to yarashib olguncha deyiladi subhanalloh birov birovni kechirmaguncha olloh ularni kechirmayapti qarang bo'lmasa shirk qilmagan hammani kechiriladi yani, dushanba shanba kunlari deyilyapti ana shuning uchun ham o'sha kunlarda ro'za tutishga targ'ib qilingan yani, allohni kechirimiga yanada shukrona bo'lsin loyiq bo'laylik deb shu hadis hasan sahih hadis deydilar endi bir rivyatda kelgan ekan qo'yinglar mana bu ikkalasini kelishib olguncha deyilar ekan demak ularni o'zini qo'lida kelishsa kechiriladi endi termizy aytadilar muhtajirayn degani hadisda ya'ni bir yani, biridan arazlab yurgan degani bir biridan aloqani uzib yurgan degani aytdilarku hadisda musulmon kishiga uch kundan oshiq birodarini hajr qilib yurishi ya'ni arazlab uni tark qilib yurishi halol emas deganlar buni alomati nima salomatlik qilmaydi teskari qarba ana yani shu hajr qilish deyiladi yetmish yettinchi bob bas sabr haqida ekan ikki ming yigirma to'rtinchi hadis abu said aytadilar ansorlardan bir kishilar nabiy sallallohu alayhi vasallamdan so'rashdi rasululloh ya'ni nars so'rashyapti yordam rasulullohlarga berdilar yana so'rashdi yana berdilar so'ngra oxiri aytgan ekanlar menda nimaki yaxshilik bo'lsin men sizlardan uni ayamadim kim behojatlik talab qilsa olloh uni behojat qilib qo'yadi kim uffat talab qilsa olloh uni uffatli qilib qo'yadi kim sabr talab qilsa alloh uni sabrli qiladi va biror kishiga sabrdan yaxshi va keng ne'mat berilmagan dedilar ushbu bobda anasi roziyalohu anhud hg hadis hasansah hadis deydilar va molik hadisida rivoyat qilingan ekan sizlardan hech narsani zaxira qilib olib o'tirganim yo'q deganlar ma'no bitta de deyaptilar sizlardan ushlab o'tirganim yo'q deganlar ya'ni nabiy sollallohu alayhi vasalamda so'rayverishdi so'rayverishdi hamma narsani bersalar ham xuddiki hali bor rasululloh olib qo'ygandek shunaqangi bir his berib qo'yishdida rasulullohga ular shuning uchun oxiri shu gapni aytganlar menda nimaiki yaxshilik bo'lsa sizlardan olib qo'ymayman uni beraman deganlar kim behojatlik talab qilsa uni behojat qilib qo'yadi degani ya'ni so'rayvermaslikka targ'ib qilyaptilar bu ahillik qilgandan emas rasululloh sallallohu alayhi vasallam odamlari o'zini shu xulqqa o'rgatyaptilar so'ramanglar odamlardan o'zinglarni behojat tutinglar olloh behojat qilib qo'yadi ana shun kim qancha tilamchilik qilsa shuncha uni olloh tilamchi qilib qo'yadi o'zizni shunchalik behojat tuting olloh behojat qilib qo'yadi keyin kim fatin saqlasa olloh fatin saqlab qo'yadi deyaptilar ya'ni imkon qadar ana shu odamlarga yalinmasdan yal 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 yuzni shuut qilmasdan saqlashga harakat qiling olloh saqlab qo'yadi yo'q joydan yetkazadi uni kim sabr talab qilsa olloh unga sabr beradi ya'ni voy o'ldik voy hidolmayman hozir man tugadim deyvergandan tugaydi odam ha sabr qilaman sabr qilaman deb o'zini o'zi undash kerak ana yani shunda olloh sabr beradi deyaptilar biror kishiga sabrdanda yaxshi va keng narsa berilmagan deyaptilar eng katta yaxshilik sabr ekan mol dunyomasan yani. shuning yani uchun mana sabr bobida keltiryapti bu hadisni termizy

jahannamnig eng tubida bo'ladi bunaqalar deyilgan ba'zan e'tiqodiy munofiq bo'ladi ba'zan amaliy munofiq bo'ladi ikki yuzlik odam bo'lganda ham munofiq ya'ni yetmish to'qqizinchi bob babu maja finnaa gap tashuvchi haqida ikki ming yigirma oltinchi hadis hammom haris aytadilar bir kishi huzayfa ibn huzayfamon oldilaridan o'tdi u kishiga aytildi huzayfaga mana bu odam amirlarga gap tashiydi odamlardan shunda huzayfa aytgan ekanlar men rasululloh salohu alayhi vasallam aytganlarini eshitganman qottat jannatga kirmaydi deganlar robiy suan aytadi qottat nammam degan ya'ni gap tashuvchi degani shu hadis hasan sahih hadis a buni quloqlar eshitib qo'yish kerak uni vahobiy buni salafiy mana h qilyapti mana oyo'ni yerga o'qiyapti omin deyapti qo'lini ko'taryapti uyda uyda mullalar ham shu jumladan kerak bo'laman deb do'rilab yotibdiku ana shular hokimlarga shuni bilingki yana huzayfani zamonida hokimlar xalifalar bo'lgan huzayfa sahobiy roziyallohu anhu hozirgidek podshohlar demokratlar yoki boshqa diktatorlar bo'lmagan xalifaga hatto gap tashlayotgan odamni aytganlar jannatga kirmaydi deganlar bundan bitta holat istisno qilinadi musulmon podshohga qarshi inqilob qilmoqchi ana shunda inqilobchilarni albatta aytish kerak uni fitnachilarni u ibodat lekin bu holat hozir odamlar shunchaki o'zini gap so'zini albatta podshohdan nolayotgan nol narsalari bo'ladiku shikoyat qilayotgan ana shularni yetkazib qamattirish ujannatga bu kirmaydi bunaqa odamlar endi hozali h aytganlar qarz bir qo'ldan chiqmaydi gap tashuvchi qanday gunohkor bo'lsa uni gapini eshituvchi ham shunaqa gunohkor bo'ladi shuning uchun ham bir odam sizga gap tashib kelsa uni og'ziga urishingiz kerak tasdiqlamang gapini qiziqmang nima bo'ldi yaxshilab aytchi demang qani bor eshitchi yana nima qilyapti demang uni haqiqatmikan yo'qmi men aniqlayman ham demang umuman umidini uzing sizga gap tashishlikdan foydasi yo'q degan xulosaga kelsin u odam ammo imom naviy aytganlar gap tashishda shar'iy maslahat bo'lsa ba'zan mustahab ba'zan kerak bo'lsa vojib ham bo'ladi deganlar masalan bir odam bir odamga zulm qilmoqchi siz tez yetqazing shu zulm qilmoqchiligini bu gap tashish deyilmaydi ogohlantirish kerak uni yoki bir odam r o'g'rilik qilmoqchi bir joyni buzmoqchi fitna qilib tezd yetqazing uni mas'ullarga gunohlarni yetqazish kerak ya'ni albatta bu gunohlar ham shaxsiy emas birovga o'timli gunohlar bo'lsada shaxsiy gunohni tashlamang tə masalan bitta odam bir qiz bilan gaplashib o'tiribdi bir haromga qarayapti masalan shaxsiy ishi bu uni ungi yetkazilmaydi chag'imchilik qilib aksincha o'ziga nasihat qilinadi shu yerda to'xtaymiz keyingi bob saksoninchi bob ekan kam gaplik haqida ekan ay deyiladi ya'ni so'zamol bo'lmaslik ikki ming yigirma yettinchi hadisda inshaalloh keyingi darsda davom ettiramiz ollohu alam